Usta Ma'murjon, qalaysiz? Mazangiz Assalomu yaxshimi? alaykum. Alaykum Keling, Rustam assalom. aka. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Bo'lyaptimi? Aka. Ishlar bilan charchamay. Kelyapsizmi, aka? Rahmat. Do'stim, hammasi shu yerda ishlab Shu yerda, chiqariladi. Aka. Zo'r lekin. Xonadon, mana shu o'zimizni xonadonda ishlab chiqariladi, mana shu stol stullar. Bitta ko'rsatib ko'rasiz. Hozir nechi xil Aka, materialdan? Ikki xil materialdan, aka. Yong'oq. Листва ligi bor, yong'oqligi bor, aka. Juda zo'r. Azizlar, videorolikni oxirigacha tomosha qilsangiz, hammasini ko'rib chiqamiz. Demak, bizda eng arzoni Eng arzoni, aka, mana stol stulimiz, aka. Stullar mana. Stullar mana shu листва yog'ochda bu ham, aka. Versace poson deyiladi, aka. Versace. Сиденье спинка si o'rta kelgan. Сиденье lar мочалка lari 9 sm. Спинка si 1,5 sm bo'ladi обязательно. Sinmaydi bu. Sinmaydi, aka. Ulus daraxtda. Necha kilogramm yuk ko'taradi? Aka, 150 kilogacha yuk ko'taraveradi, aka. 150 kilogramm. Qanchadan beramiz dedingiz? Aka, buni donasi 180 ming so'mdan qilib beramiz. 180 ming so'mdan листва yog'ochdan yasalgan stullar. Shunaqa. Yumshoqligi yaxshi, lekin мочалка si Yaxshi, aka. uncha munchaga o'tirib qolmaydi. Qancha kerak bo'lsa, shuncha. Yasab beramiz. 100 tami, 200 tami, nechta kerak bo'lsa, 10 taga yasab beraveramiz. Доставка lar qanaqa? Доставка larimiz eng qiziqarli mavzu, доставка muammosi hamma joyda. Доставка miz Andijon bo'ladi, бесплатный, aka. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holda. Misol, boshqa viloyatlar qanday? Namangan bor, Farg'ona, Qo'qon bor. 80-100 kilometr olib ketib qoladi-da, shunga gazini pulini qo'shib beradi bizga, aka. U yog'ini olib yetkazib beramiz, aka. Tushunarli. Demak, hamma joyga bir xil narxda 180 ming so'm, lekin uzoqligiga qarab проезд pulini to'lashadi. Shunaqa. Xo'p, endi bu komplektni ko'ramiz. Листва yog'ochdan yasalgan Листва stullari. 100% мебельный poson qilib ishlangan. Коричневый, mebelni zo'r. Eski, o'lmaydigan posonimiz, aka. Да, o'lmaydi bu. Xo'p, 12 ta stullarga ega, российский МДФ, a? Российский laminat, disk laminat bo'ladi, aka. MDF emas, aka. MDF emas ekan. Qancha endi buni narxi? Endi bu, aka, komplekt holati 3 million 100 ming so'm. 3 million 100 ming so'm ekan, do'stlar, mana shu stol hamda 12 ta stullari bilan birgalikda. Birgalikda. Доставка sini eshitdingiz. Lekin butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi transportni kelishib. Bor, bor, Xorazmgacha, transport bor, hattoki Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston bor, hammasi kargolar bor. Kargolar bor. Qozoq, Qirg'izistonga yuklar chiqaryapmiz, aka. Qirg'izistonda yuklarimiz kilosi 40 sentdan olib ketishyapti. U endi o'zini haqida endi ularni. Pochtaniki endi. Pochtaniki endi bilib qo'ygan yaxshi, aytib qo'yganimiz yaxshi, aka. To'g'ri, haqiqatdan chiroyli ishlangan. Endi biz buni yonidagisini ko'ramiz. Bunisi, aka. Bu stol stulimiz ham 12 ta листва российский yog'ochdan. Chester qilib ishlangan, сиденье спинка lari mana 9 sm мочалка lar qo'yilgan. Спинка si 3 sm мягкий qilib ishlangan, chester qilib ishlangan. Mazza qilib o'tiradi odam bunga o'tirganda. Endi xon taxtasini ko'ryapsiz, ko'tariladi, tushadi, Tushadi. Pastga pastlaydi. Xo'p, endi 12 ta stullari bor, листва yog'ochdan yasalgan. Qancha komplekt? Endi, aka, buni jinda jinda расход i bor. Qanday deyishimiz mumkin. Ha, mana stol ham листва yog'ochda. Ko'ryapsizmi, aka? Ha, bu ham листва yog'ochda, aka. Farqini ko'ryapsizmi? Mana bronza цвет da, aka, ha, mana bu shampan цвет da, aka. Bo'y bastichi? Yo'q, bo'y bastida farqi yo'q, aka. 1-2 santimetr rol o'ynaydi, hech qancha farq qilmaydi, aka. Shampan цвет, bu bronza цвет. Ikkovini ham расход bir xil, просто краска sida farqi bor, aka. Qaysi biri yaxshi? Ha, mana uni краска si endi 2024-25 trendda bo'lar ekan краска larimiz, aka. Pulida farq bor-da. Pulida farqi bor, aka. Jichada farqi bor, aka, rosa bor, aka. Endi bilmaganlarga buni ko'rsatib o'tamiz, aka. Tushunarli. Keyin buni oyog'ida ham farqi bor jicha, aka. Oddiy просто tekis emas, aka, buni. Ha, кроссовка si bor ekan Ha, buni. bor, aka. Ko'ryapsizmi? Oyog'ida Farqi bor. To'g'ri. Ana unda yo'q edi lekin. Ha, bunisida yo'q ana. Yo'q, bunda bor ekan. Так, o'shaning uchun qancha bo'ladi bu? Ha, bunimiz, aka, 100 bor ana 100 ming so'm расход i bor, aka. 3 million 200 ming so'm qilib beramiz, aka. Bahorgi aksiya, aka. 100 ming so'm farq bor ekan, 3 million 100 ming so'm, 3 million 200 ming so'm. Shunaqa, aka. Endi Keyingisi, aka. buni stullarini qanchadan beramiz mabodo? Aka, buni stolini Mabodo donasini undan aka. Xohlashmasa bundan olamiz deyishadi. Ha, endi, aka, bu yerda bitta gap bor. Hozir donasiga 20 ming so'mdan qo'shadigan bo'lsak, komplektga 240 ming so'm pul bo'lib ketib qolyapti, aka. O'sha Nimaga 240 ming, komplekt, ha, 230 nimaga, ming. ha, nimaga komplektga 100 ming so'm qo'shyapsan, dona 200 ming so'm qo'shyapsan degan sabab bor, 20 ming so'm. Donaga jija balandroq sotiladi, aka. 10 ta, 12 ta ko'tar baland sotiladi, aka. Komplekt ketsa? Komplekt kelsa 100 ming so'm arzon. A, donaga ham 100 ta 100 ta olaman deysiz-chi. Ha, 100 ta 100 ta olaman desa, kelishtirib qilib beramiz, aka. Kelish joyi bor. 240 ming atrofidami? 240 ming atrofida chiqaveradi, aka, bu. Ana bilib oldik narxini. Bu ishimiz. Bu ish ham chiroyli ish. 16 kishilik bu aka. 16 ta ekan bunda. Juda zo'r lekin. Buni krossovkasi yo'q ekan, ha? Ha, buni krossovkasi yo'q ekan. Oyoq kiyimi yo'q ekan. Hop, qanchaga beramiz buni? Ha, bunimiz aka 4 million 500 12 talik bo'lganda qanchaga berardingiz? 12 talik bo'lganda 3 million 100 ming beramiz aka. 3 million 100 ming so'mga berishgan bo'lar ekan. 12 talik bo'lgan. Oz berdi, 16 talik. 16 talik bu. Hop, qanchaga beramiz unda? 4 million 500 ming so'm qilib beramiz aka. 4,5 million so'm. 16 talik. Ko'ringlar. Stoli o'shanda qancha uzunligi? 360 ga 1.20 aka. Zo'r. Hozir biz листва larni ko'rib chiqdik. Endi bu yerda yong'oqlar bor a? Xo'p. Keyingisi bor, листва ishimiz aka yana bitta. Ha, bu ham листва. Ha, bu ham листва aka. Bu ishimiz yangilik aka. Video davomida ko'p qo'yamiz aka. 2024 trend degan ish ham desak ham bo'laveradi aka. Zo'r ekan. Oyoqlardan, ha, oyoqlardan farqi bor aka, ko'rasizmi, katta. Kichkina emas aka, yarimta oyoq emas aka. Katta oyoq. Ha, mana спинка lar полный спинка li aka. Hurram posonda образец qilib olganmiz buni aka. Да. Juda chiroyli lekin. Mana aka, bu ishimiz dona. Donaga olib ko'rsatamiz aka. Solishtiramizda. Solishtiramiz. Endi aka, odamlar qiziqadi aka. Nimaga bu bunaqa farqi bor deb. Yercha nobobligi uchun hech o'nlamayapti. Agar mabodo tanlashda qiynalsangiz, do'stlar, mana tan ko'rsatib qo'ydik. Bu 12 talik qancha bo'ladi? 12 talik. Ha, bunimiz 12 talik 3,5 million so'm qilib beramiz aka. 3,5 Bahorgi million aksiya so'm. aka. Jija farq qilarkan, a? 400 ming, 300 ming farq Ha, qilarkan. shunaqa aka. Zo'r. Gap yo'q lekin. Xo'p, 3,5 million so'm bu stoli bilan birgalikda. Endi yong'oqqa o'tamiz endi. Chempion aka. Chempion mana. Kerakmi chempiondan? 2024 chempion aka. Juda ham go'zal lekin. Eh, oddiy yong'oqdan shunaqa yasash boru, rosa katta mehnatni talab qiladi. Ha, 12 talik bu ham. Stolini размер i bir xilmi yoki Yo'q, kattaroq? bir xil emas aka. Bu 12 talik yong'oq, bu ham chester qilib ishlangan. Stul kattaroq bo'lgani uchun Ha, kattaroq bo'ladi. Gabarit kattaroq bo'ladi, stolning размер i ham uzayadi aka. Keyin bundan bitta ma'lumot aytib o'tamiz. Bu ham 3 sm chester qilib ishlangan, мягкий qilib. Сиденья si 12 sm ekan. Baland ekan ha bu. 9 sm emas aka. Oho, o'tirganda ancha odam maza qilib Mazza qilib yumshoq yumshoqini o'tiraveradi aka. Oyog'ida o'sha tuflisi bor ekan buni. Shunaqa. Xonlari xon taxti bo'ladi aka buni ham aka mana. Juda zo'r lekin. Chekkalari ham chiroyli ekan. O'ziga yarasha qilib ishlangan aka. Да. Chempion bo'lgandan keyin chiroyli bo'lishi kerak aka. Chempioni. Chempionni qanchaga beramiz endi? Chempionimiz aka, oldingi videolarimizni 6,5 million qo'yganmiz aka. Xo'sh. Bahorga aksiya qilib 100 mingdan o'tib beramiz aka. 6 million 400 ming Ko'tarilish o'rniga pasaydi. Ha, Gap picha yo'q pasaydi lekin. aka. Xursandman. Do'stlar, mana shu yerda bosmasangiz bo'lmaydi laykni. Hamisha mehnat bizdan, sizdan esa bosish. Xo'p. Zo'r, zo'r lekin. Endi bunga o'tamiz. Bunisi aka. Bu Bu qanaqa ishimiz bu? ha, 16 kishilik aka. 16 talik bu. Xonani размер i keladigan bo'lsa 360 ga 1.20 aka. Bu ham aka chester qilib ishlangan 9 12 sm мочалка si. Gap yo'q lekin, Xonlari xon taxti bo'ladi aka. Qanchaga beramiz dedingiz? Aka, bunimizni komplekt narxi 8 million 400 ming qilib beramiz. 16 talik bo'lgani uchun. 16 talik bo'lgani uchun. 8 million 400 ming. 8 million 400 Agar ming qilib 12 talik bo'lsa-chi? 6 million 400 ming qilib beramiz aka. Mana do'stlar, bilib oldik narx navosini. Endi azizlar qaranglar, hozir bu yerda mana shular bor xolos. Undan tashqari ana u yerda 18 talik bor. Undan ham tashqari bu insonga telefon qilib, Telegramdan yozsangiz 100 xili bor bularni. Faqatgina endi bu yerga sig'maydi. Shuning uchun qo'ymagan. To'g'rimi? To'g'ri aka. Agar bulardan ma'quli kelmasa, sizga jo'natishsa rasm Jo'nataman, yoki ha, siz shunaqa aka. jo'natasiz katalogni Shunaqa. tanlashadi. Endi aka bitta narsa, bu stol ustilari, latta materiallar hammasi bir xil bo'lib qolishi mumkin. Nimaga? Bular hammasi aka bir xil konvert ish qilamiz biz aka. Bir xilda bir arada bir ko'payib ketadi, mana materiallar ko'payib ketadi aka. Har xil ikki xil material bo'lib qoladi aka. Hozir hammasi bir xil materialda bo'lgan. Boshqacha material yo'qmi deganlarga Telegram kanalimizni nomerimizni aytib o'tib ketamiz aka. Mana shu yerda hamma narsasi bor aka. Telegram O'zi kanalimizda mana bu yerda. Ha, yozib qo'yilgan. Telegram kanalimizda aytib o'tamiz. Usta Ma'murjon usta deb yozsa aka, kanal Telegramda, chiqadi. поиск da. Поиск da Ma'murjon chiqadi. usta. Ma'murjon usta deb chiqsa chiqadi aka. Nomerimizga keladigan bo'lsak, 94lik 008 35 52. Yana bitta nomerimiz bor aka, 99lik 438 35 52 aka. Shularga murojaat qilaveradi. Mabodo ololmay qolsak, ko'tara olmay qolsak telefonini, Telegramdan murojaat qilsanglar, bemalol javob qaytaramiz. Gap yo'q, do'stlar, qaranglar. Endi biz ana u yerda 18 talik kutayotgan edi. 18 talik Ana shuni yangi ko'rsatib yangi o'tamiz. ishlarimizdan. 18 talikni man hali chiqarmagan edim, adashmasam. Yong'oqmi bu? Yong'oq 100% aka. Yong'oqdan ikkita stolni birlashtirilgan bo'lar ekanda. Ikkita отдельно ishlatilgan aka. Chunki bitta uzun stol qilsa, uni ko'tarib bo'lmaydi. Ko'tarib bo'lmaydi aka. Lekin zo'r. Mehnatiga gap yo'q ustani, lekin gap yo'q. Pastida mana turibdi tuflisi. Xo'p, stulni yaqindan ko'rsatamiz do'stlar. Mana boshidan pastga tushamiz. Materialni ko'ryapsiz. Оттечента ya bu? Оттечента. Оттечента. 12 talikmi bu? 12 talik. 12. Yo'q, yo'q, 16, 12 santimetr мочалка si. Santimetr. Komplekt 18 talik. Ha, yo'q, mana мочалка si 12 talik. Xo'p, 18 talik bu. Ya'ni 18 ta stullar bor. Uzunligi nechi bo'ladi shunda? Xonamiz uzunligi 5 metrga 1.20 bo'ladi aka. 5 metrga 1.20. Endi 18 talikni so'rashdan oldin so'rayman, 12 talisi qancha bo'ladi? Ha, buni 12 taligi 6 million 400 ming chiqadi. 6 million 400 ming chiqadi. Endi bu qancha turibdi? Bu komplekt aka. Mana shundoq 11 turishi. million so'm sotyapti aka. 10,5 million so'm qilib beramiz aka. Ana. 500 ming so'm разница bor-u deganlarga aka, bitta разница si bor. Do'stlar, qaranglar, hozirgi kunda mana o'tgan safar video qilganmiz, go'shtni narxi qancha edi? Endi hozir go'shtni narxi nechi pul? Ko'tarilgan, lekin bular narxini tushirgan. Qoyil lekin. Xo'p, gapirmoqchi edingiz? Ha, kelgan aka. Nimaga sen ishing qimmat deganlarga aka, stol ustulni biz mana ko'rsatib o'tamiz aka. Bu ko'rsatish kerak bu narsani aka. Stolni ishlarini ko'rsataverasiz. Top-toza yog'och ishlangan aka. Bitta yerda вмятина degan yeri yo'q aka. Ko'rinyaptimi aka? Bilinib turibdi haqiqatdan. Toza yog'och aka, 100% yong'oq. Keyin mana shu yana aytib o'taman, sen ishing qimmat deganlarga biz bu ramani ham 10 ming, 15 ming qimmatiga olamiz. Nimaga? Mehnati oz, toza rama, quruq rama olamiz aka. Ana shuni hisobiga biz chicha eldan ko'ra balandroq sotamiz aka. Chunki buni aytib o'tib ketishimiz kerak. Bilmagan odam ko'p aka bu narsani. To'g'ri, haqiqatdan to'g'ri.